Assalomu alaykum, Jahongir aka. Mana, ko'rishingiz mumkin, aka, juda ham chiroyli qilib, aka, ishingizni bitirib berdi. Jahongir deb yozib, ruchkalari сплошной o'tadi, tekislaydi bo'ladi, tig'lari klapan zanglab qoraymaydi. Чехол lariga bir qator baho beringchi, aka. Mana, mana bitta boltest. Xohlasa, boltalaringizga ham Jahongir deb yozib berganmiz, aka. Soplari, чехол lariga, чехол lari ham o'tayam необычный chiqqan aka. Xudo xohlasa, go'zal bo'lib ishlaringizni bitirib berdik, aka. Kimga, akalar, shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlarimizni qo'ygizamiz, akalar. Mana, Jahongir pichoq zo'r bo'ldi, lekin, aka, скромный Jahongir deb yozib berdik. Mana. Naqshlarni ham.